Do'stlar, Sport telekanali Sport kuni dasturi va meni yonimda O'zbekiston boks terma jamoasi murabbiyi hamda shuhrat medali sohibi Chingiz Aytmatov medali sohibi Akmal aka Hasanov meni yonimda turibdilar. Akmal aka, sizni ko'rganimdan xursandman. O'zbekiston chempionati juda nufuzli o'tyapti. Bunda esa murabbiylarning hissasi katta. Tabriklashimiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Hozir mana boksimiz juda qiziqarli bo'lyapti, chunki yangi bokschilar, yosh bokschilar, kattalar terma jamoasida birinchi marta tushadigan bokschilar qatnashyapti va chiroyli janglar o'tkazyapti. Mana 60 kilogrammda Ma'murjonov Abdurahmon eng yosh bokschi bo'lib yarim finalga chiqdi. Xudo o'zi final janglarida ham chiroyli janglar o'tkazadi va 70 kilogrammda yana iste'dodli bokschilar, yosh bokschilarimiz bor. Xudo xolasa bu yil yangi sensatsiya voqealar bo'lishi mumkin. Yosh bokschilarimiz, kattalar o'rtasida birinchi marta chiqqan bokschilarimiz juda ko'p. Xudo xolasa ular chiroyli jang o'tkazyapti. Final janglari, yarim final janglari ham bundan ham yaxshi o'tkazadi. Buni tomoshabinlarni hayqirig'idan ham sezishingiz mumkin. Bu yerdagi nufuz, bu yerdagi qiziqish, bokschilarni hayajoni, hattoki murabbiylar ham xuddi xalqaro musobaqada shogirdlari ishtirok etayotgandek hayajonlanishyapti. Shaxsan Akmal akani, ana zalni qarang, hayqiriqlarni. Akmal akani ovozlarini zalga kirishimiz bilan eshitdik. Shogirdlaringiz juda yaxshi natijalar ko'rsatishyapti. Xudoga shukr, tayyorgarlik qilingan hamma bokschilar juda chiroyli jang qilib, yarim final janglarigacha yetib keldi. Bu hayajon menda Olimpiadada va jahon chempionatida bo'lgan bu hayajon. Chunki O'zbekiston chempionati shu musobaqalardan qolishmaydigan. Har bitta jang murosasiz, raqiblarimiz kuchli. Har bitta viloyatimizda bokschilar juda, murabbiylar yaxshi ishlagani bilan zo'r bokschilar chiqyapti. Kuchlilar g'alaba qozonadi va terma jamoada eng kuchlilar saralab olinadi. Odatda murabbiylar shogirdlardan tashqari boshqa sportchilarni ham ko'zlab qo'yishadi-da. Iste'dodli sportchi, bo'lajak yulduz sifatida ko'rishadi. Bugun ko'zlangan sportchilar bormi? Juda ko'p, chunki o'zbek boksi dunyoda birinchi raqamli boks sport turlaridan birida turibdi. Chunki yosh bokschilarimiz juda iste'dodli. 60 kilogrammda eng yosh bokschi, 70 kilogrammda eng yosh bokschilar hozir mana yarim finalgacha yetib keldi va final janglaridan chiroyli o'tkazadi. Xudo xolasalar o'shalar keyingi Olimpiada, keyingi jahon chempionatida mana shu akalariga o'xshagan yaxshi natijalar bilan O'zbekiston bayrog'ini, O'zbekiston muxlislarini xursand qiladi degan umiddamiz. Sportchilarimizga ishonib qolamiz va bugungi final janglardan nimalar kutamiz? Final jangda har doim qiziqarli bo'ladi. Bu yerda kim o'zini har tomonlama mukammal tayyor bo'lgan bo'lsa, murabbiylar o'zini bosib olib chiroyli taktikalarni qo'llasa, o'sha bola g'alaba qozonib, O'zbekiston terma jamoasiga birinchi raqamli bokschi bo'lib, dunyoda bayrog'imizni baland ko'taradi deb o'ylayman. Hammaga omad final jangiga. Kuchli bokschilarni mana shu yerda ko'rib, keyin Olimpiada, jahon chempionatida ham maza qilib ko'radi, jivoy ko'radi xudo xolasa. Bugun esa siz final janglariga guvoh bo'lishingiz mumkin. Shunday ekan, bokschilarimizni, sportchilarimizni qo'llab-quvvatlang va Akmal aka erta tongdan tomoshabinlarga tilaklarni bildirib qoling. Avvalambor duo qilib turinglar, xudo xolasa mana shu bokschilarimiz eng kuchlisi g'alaba qozonib, dunyo, jahon olimpiada arenalarida ham O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib, sizlarni, xalqimizni, yurtboshimizni xursand qilib, yuzimizni yorqib kelishini nasib qilsin. O'zbekiston terma jamoasi murabbiyi Akmal Hasanov biz bilan suhbatda bo'ldilar. Akmal aka, sizga omad tilab qolamiz. Hech qachon tolmang, charchamang, chempionlar chiqarishda va biz esa davom etamiz azizlar. Sport telekanalidan uzoqlashmang. Katta rahmat aka.